Хама хамаге, ассалому алейкум айзлар. Каналымге хош келіпсіз. Сізлерінің каналымды көргенімден жуда хам хурсантман. Ва мана сізге вада қылгенімдек, мана шу видеодан башлап, біз ингіліс тіліні нолдан органамыз азизлар. Хазір болсангіз, видеоларны ахыргече тамаша қылышны ва уларны кетмекетлікте тамаша қылышны унутман азизлар. Ushbu video darsliklar to'plamini, ya'ni ingliz tili 0 dan video darsliklar to'plamini boshlashdan oldin sizga muhim bir ma'lumotni aytmoqchiman. Ya'ni ma'lumot emas, balki xato desa ham bo'ladi. Nega? Chunki mana hozir ko'pchiligingiz ingliz tilini o'rganishni boshladingiz. Kimdir rus tilini, kimdir ingliz tilini va mana shu YouTube'dagi ko'plab kanallarni kuzatib, u yerdagi darsliklarni ko'rib boryapsiz azizlar. Lekin eng katta xato shundaki, ko'pchiligimiz o'zbek tilini, ona tilini bilmaymiz azizlar. Tan olishim kerakki, shuncha til bilishimga qaramasdan men ham o'zbek tilini mukammal darajada bilmayman. Ya'ni mukammal darajada biladigan insonni o'zi ham bo'lmasa kerak. Lekin mavzularni tushuntirayotganimda, ya'ni siz biror bir mavzuni o'rganayotganingizda, siz albatta men nima haqida gapirayotganimni bilishingiz shart. Masalan, deylik, ingliz tilida subject, verb, object deb o'tib ketamiz, adjective deymiz, verb deymiz, boshqa narsa deymiz va mana shu hollarda siz tushunmaysiz. Chunki o'zingiz o'zbek tilidagi so'z turkumlarini, gap bo'laklarini yaxshi bilmaysiz. Ularni bilmasdan, ya'ni o'z ona tilidagi mana shu qonun qoidalarni, terminlarni bilmasdan turib boshqa tilni o'rganish bu menimcha biroz challenging nima degani, ya'ni qiyinchiliklar tug'diradi. Ya'ni masalan, deylik, noun nimaligini bilmaysiz va o'zbek tiliga tarjima qilasiz, u ot bo'lib chiqadi. Gapda esa u subject ko'rinishida, ya'ni ega ko'rinishida keladi. Lekin verb so'ziga to'xtaladigan bo'lsak, u ham so'z turkumi, ya'ni fe'l va gap tarkibida, gap bo'lagi sifatida u kesimdek keladi. Va shunda izohlar ham yozishdi, ya'ni bu yerda verb deyapsiz, verb emas, kesim bo'lganda nima bo'lardi deyishyapti. Gap tarkibi tarkibida verb kesim bo'lib keladi. Ya'ni u gap tarkibida fe'l bo'lib kela olmaydi. Ya'ni so'z turkumi sifatida u fe'l hali ham, lekin gap bo'lagi bo'lganda u kesim bo'ladi. Ya'ni mana shu narsalarni o'zingiz o'tirib ko'rib chiqishingizni xohlardim. Telegramga tashlab qo'yaman. Ya'ni o'zbek tilida masalan bu nomi nimaligi, ya'ni masalan deylik, adjective o'zbek tilida nima, qanday so'roqlarga javob beradi, qanday vazifada keladi. Mana shularni hammasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Obязательно albatta u yerga kirib, ularni yozib, yodlab olishingizni maslahat beraman. Keyinchalik boshqa tillarni ham o'rganishda bu sizga qulayliklar tug'diradi. O'zim ham o'zbek tilini yaxshi bilmasligimni tan olaman va litseyda o'qiganimda o'sha jahon iqtisodiyoti va diplomatiyasi qoshidagi Shayxontohur akademik litseyda o'qiganimda juda ham yaxshi ustozga tushganman. Munis aka, sizga juda ham katta rahmat. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, ular ya'ni o'qish davomida 3 yil davomida o'sha ona tili adabiyot, ya'ni man kiradigan institutda bu как ikkinchi blok bo'lganligi uchun, ya'ni ona tilini bilmaganligim uchun 3 yil davomida men shug'ullanganman va juda ham yaxshi o'qituvchi bizni tayyorlaganlar va menimcha aslida maktabdan ona tilini o'rganib kelyapman desam ham bo'ladi, chunki kuratorimiz, ya'ni sinf rahbarimiz ona tili adabiyot o'qituvchisi bo'lganlar. Keyin litseyga kirganimizdan keyin ham u yerda yaxshi ustozlar qo'lida tarbiyalanib, aynan ona tilini, o'zbek tilini yaxshi o'rganganmiz desam ham bo'ladi va
eng muhim, ya'ni har qanday tilni o'rganishda eng muhim narsa bu o'sha so'z turkumlari va gap bo'laklarini yaxshi bilib olish. Ular qanday vazifani bajaradi, qanday so'roqqa javob beradi. Mana shularni siz aniqlab olsangiz, mavzularni tushunib borish, gaplarni to'g'ri tuzish juda ham oson bo'ladi. Ya'ni mana ko'pchilik yozadi, qiynalyapman, o'rgana olmayapman, qiyin bo'lyapti, tushunmayapman. Chunki siz o'zbek tilini yaxshi bilmaysiz, o'zbek tilini tushunmaysiz. Siz hozir noldan boshlab shu o'zbek tilidagi eng muhim, ya'ni men aytmayapman, eng qiyin mavzularni, masalan, murakkab ikki bir nima gaplar bor. Ularni aytmayapman. Ya'ni osongina eng boshlang'ich qismini, so'z turkumlari, gap bo'laklarini yaxshilab bilib oling, ularni vazifasini bilib oling. Shundan keyin ingliz tilini ham boshlasangiz bo'ladi. Aytganimdek, Telegram kanalimga joylab qo'yaman, albatta kirib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Va yana shuni ta'kidlab o'tib ketaman. Demak, biz mana shu yerda ingliz tilini noldan boshlab o'rganamiz. Va darslarimiz ikki qismdan iborat bo'ladi. Birinchisi grammatika, buni hafta boshida aniq vaqtini ayta olmayman, vaqtimga qarab joylashtirib boraman. Dushanba yoki seshanba, ya'ni haftaning boshida grammatika darslarimizni o'tkazamiz. Undan keyin esa haftani o'rtasida, balki seshanba, balki chorshanba, balki payshanba kuni so'z boyligimiz, ya'ni vocabulary'ni oshirish uchun berib boraman darslarni. Chunki bu ikkalasi juda ham muhim. Yuqoriroq darajalarga chiqqanimizdan keyin, ya'ni ko'proq narsalar o'rganganimizdan keyin biz reading, listening, speaking va boshqa skills qobiliyatlarga ham o'sha gaplashish, o'qish va boshqa yo'nalishlarda ham darslarimizni davom ettiramiz. Va har doim mana shu ikkita darsdan, ya'ni grammar va vocabulary darslaridan o'tgan mavzularimga oid mashqlarni Telegram kanalimga joylashtirib boraman. U yerga kirib, u yerda o'sha vazifalarni bajarib tayyor bo'lib tursangiz, payshanba kuni yoki ertalab yoki kechqurun ko'ramiz, vaqtimga bog'liq. Vaqtimga qarab biz onlayn, ya'ni mana shu ikkita darsdan o'rganganlaringiz va tushunmaganlaringizni onlayn dars orqali, ya'ni jonli efirda muhokama qilamiz va mustahkamlab olamiz azizlar. Ya'ni haftada sizni 3 ta darsingiz bo'ladi va o'ylaymanki, bular sizga juda ham foydali bo'ladi, ayniqsa biz noldan boshlayotganimizni hisobga olsak. Demak, darsimizni boshladik. Xo'sh, birinchi navbatda ingliz tilini noldan boshlayotganda nima qilish kerak? Albatta, siz o'quv markazlariga borsangiz, sizni test qilib, bilim darajangizni tekshirib ko'rishadi va albatta siz kamida 2 ta 3 ta to'g'ri javob qilishingiz mumkin. Hattoki beginner bosqichiga, ya'ni birinchi bosqichga keldim desangiz ham. Shunda beginner bosqichini boshlasangiz ham, negadir o'quv markazlarida sizga alifboni, ya'ni English alphabetni o'rgatishmaydi. Nimaga? Bu juda ham qiziq. Chunki siz kattasiz, ya'ni yoshingiz katta, siz bilan deb ashula aytib sizga buni yodlatish unchalik qiziq bo'lmaydi, ya'ni o'qituvchilar buni katta yoshdagilar uchun zerikarli deb o'ylashadi. Lekin agar siz chet elga, masalan Angliya, Amerika, Kanada, boshqa chet davlatlariga o'qishga, o'quv kursiga boradigan bo'lsangiz, albatta birinchi darsni siz o'sha talaffuz qoidalari, alifbo, barcha-barchasidan o'rganishni boshlaysiz. Nega? Chunki bu juda ham muhim. Ya'ni agar siz harf tanimasangiz, qanday qilib siz so'zlarni o'qishingiz mumkin? Qanday qilib kelajakda chiqadigan so'zlarni talaffuz qilib yodlab olishingiz mumkin? Shuning uchun azizlar, biz ham bugungi darsimizni alifbo va to'g'ri talaffuzdan boshlaymiz.
Darsimiz zerikarli bo'lib qolmaslik uchun har bitta aytgan so'zimni, har bitta aytgan tovushimni va hamma narsani ayt, takrorlay degan narsamni kerak bo'lsa videoni pauzaga qo'yib, takrorlashni, takrorlashga erinmang azizlar. Shunda agar siz men gapirganimdan keyin orqamdan qaytarsangiz, birinchidan foydali bo'ladi, ya'ni mustahkamlab borasiz. Ikkinchidan ko'proq vaqtga esingizda qoladi, ya'ni keyingi darsimizgacha qachon esingizda qolsa, bu juda ham yaxshi, chunki keyingi darsimizda o'shani davomini o'tamiz va bu mustahkamlanib boradi va shu bilan inshaalloh tez orada yaxshilab ingliz tilini o'rganib olasiz. Demak, ingliz tilida 26 ta harf bor. Ulardan 5 tasi unli hisoblanadi. Unli unsiz tovushlarni bilasiz, ha? Unli tovushlar bu A, E, I, O, U. Mana shu 5 ta harf unli hisoblanadi. O'zbek tilida ham A, E, O, U va hokazo. To'g'rimi? Ya'ni ko'pchilik tillarda bu bir xil. 26 ta harfdan 5 tasi unli bo'lsa, 21 tasi undosh bo'ladi. Lekin bizda Y harfi bor. Mana shu Y harfi. Y. Ha, Y matematikada Y deyiladi va lotin tilida bu Y harfi. Va u ba'zi hollarda unli, ba'zi hollarda undosh bo'ladi. Ya'ni so'zni oxirida kelganda ba'zi istisno bu. Biz I qilib talaffuz qilamiz, shunda u faqat unli harf hisoblanadi. Demak, alifboni hozir bir marta qaytarib chiqamiz. Yodlamagan bo'lsangiz, yodlab oling azizlar. Uni ketma-ket yodlash shart emas. Alohida u bu yerda ko'rganingizda uni aniq nomini ayta olsangiz va so'zlarda qanday talaffuzlarda, tovushlarda kelishini bilsangiz, eng muhimi shu azizlar. Demak, boshladik. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ana endi meni talaffuzimga yaxshilab e'tibor qiling. Ya'ni til va tishlar lab qanday harakatdaligini ko'ring va o'zingiz ham xuddi shunday harakatda takrorlashga harakat qiling. Demak, boshladik. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Offering. Good job. Ani endi, bu harflar, ya'ni alohida kelganida everything is clear. Ya'ni hamma narsa tushunarli. Lekin ular alohida kelsa, yoki ketma-ketligi o'zgarsa, yoki so'zlarda keladigan bo'lsa, biz albatta adashamiz azizlar. Ana endi keling, o'sha confusing letters, ya'ni biz ko'pincha adashtiradigan harflarni ko'rib chiqamiz. Ingliz tilida spelling juda ham muhim. Ya'ni harflarni ketma-ket aytib berish, ya'ni so'z tarkibidagi harflarni to'g'ri yozish, to'g'ri talaffuz qilish, to'g'ri ketma-ketlikda aytib berish, ya'ni o'zbek tilida bu imlo qoidalari deyiladi. Imlo jihatdan to'g'ri yozish. Bu ingliz tilida juda ham muhim. Hatto shunday musobaqalar ham bor. Buni boshlang'ich va o'rta maktab o'quvchilari o'ynashadi va bu orqali katta-katta shtatlararo musobaqalarda, maktablararo musobaqalarda qatnashib, katta-katta mablag' pulni yutib olishligi mumkin. Demak, bu muhim ekan. Nega biz yodlamayapmiz?
Albatta, biz ham yodlab olishimiz shart azizlar. Ya'ni, har bitta so'zni to'g'ri yozilishini bilib olish bu juda ham muhim. Bu har qanday tilda, faqat ingliz tilida emas, o'zbek tilida ham, masalan, ko'pchilik o'sha 6 raqamini O deb yozishadi, Sh ni W ga almashtirishadi. Men bunday narsalarga qarshiman. Ya'ni, har doim imlo qoidalariga rioya qilgan holda so'zlarni yozish va talaffuz qilish shart. Demak, spelling juda ham muhim. Dars davomida o'quvchilarimga biror bir so'zni harfma-harf aytadigan bo'lsam, ko'pincha ular A, E, I harflarini adashtirishadi, azizlar. Ya'ni, masalan, deylik, cat. Oddiy misol. Cat deb yozadigan bo'lsam, men buni hamma biladi, misol uchun beryapman. Bir xil umuman bilmaydiganlar K, E, T ko'rinishda yozishligi mumkin. Albatta, buni bilmagandan keyin biz xuddi ona tilida o'sha eshitayotganimizdek qilib yozib beramiz, to'g'rimi? Aslida esa bu so'z C, A, T ko'rinishda yoziladi. Ya'ni bu eng juda ham bir oson misol edi. Lekin masalan, qiyinroq bir so'zni olaylik. Pronunciation. Nima degani pronunciation? Pronunciation talaffuz degani. Siz bu so'zni to'g'ri spell qila olarmidingiz? Ya'ni harflarni to'g'ri ketma-ketlikda ayta olarmidingiz? Harakat qilib ko'ring. Okay. Now listen to me. Endi meni eshiting. Pronunciation. P R O N U N C I A T I O N. Pronunciation. Good job. Okay. Mana shunaqa, mana bundan-da qiyinroq bo'lgan so'zlarni o'sha maktab o'quvchilari talaffuz qilishadi va o'sha musobaqalarda qatnashishadi, azizlar. Va ular ham harflarni adashtirib yuborishadi ba'zida, chunki so'z juda ham qiyin bo'lishi mumkin. Va ko'pincha o'sha bu yerga qo'ng'iroq qilib, masalan, deylik, restoranda stol buyurtma berayotganingizda yoki bu katta bir korxonaga telefon qilib, kompaniyaga telefon qilib, o'zingiz o'sha o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olmoqchi bo'lganingizda yoki u kim bilan suhbatlashmoqchi bo'lganingizda ular sizni ism-sharifingizni yozib qoldirishadi. Va shunda ham siz o'z ism-sharifingizni spell, ya'ni harflab aytib berishingizga to'g'ri kelib qoladi. Shunda, agar siz noto'g'ri talaffuz qiladigan bo'lsangiz, albatta u xato bo'ladi. Masalan, deylik, siz O'zbekistondagi Amerika elchixonasiga qo'ng'iroq qildingiz va u yerda sizni ism-sharifingizni ingliz tilida so'rashdi va siz aytib berdingiz, lekin u yerda ikkita harfni xato aytdingiz. Va ertaga o'sha registratsiya bo'lgan kuningiz siz Amerika elchixonasiga kelsangiz va ular sizni pasportingiz bilan siz bergan ma'lumotlarni solishtirib ko'rishsa, bitta harf ham to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, sizni qo'yib ichkariga qo'yishmaydi. Va bu ko'p joylarda mana shunaqa. Shuning uchun, ya'ni har bitta ma'lumot to'g'ri kelishi kerak. Shuning uchun siz harflarni to'g'ri spell qilishni, to'g'ri ketma-ketlikda aytishni o'rganib olishingiz shart. Xo'sh, demak, A, E, I harflari ko'pincha adashtiriladi. Ularni har bitta so'zda aynan qaysi biriligini bilib olishingiz shart. Va yana masalan deylik, mana bu harf. Qaysi harf? H. Good job. Bunisi? G. Perfect. Xo'sh, bunisi? C, of course. Bunisi? S. Ko'pincha mana shu ikkita harfni juda ko'p adashtirishadi. Ya'ni, misol uchun, shu S tovushi ishtirok etadigan so'zlar bo'ladigan bo'lsa, C o'rniga S, S o'rniga C yozib, xatolar ko'p qilishadi. Va ko'pincha I va Y harflari ham ko'pincha adashtiriladi. U harfi ham Y harfi bilan ko'pincha adashtiriladi o'quvchilar tomonidan. Va yana bir, yana ikkita harf bu J, J, Jerry, Tom and Jerry, bakku, J va G, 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 my name is G. Mana shunaqa gaplar.
Endi pronunciation, ya'ni talaffuz juda ham muhim ekan. Buni siz keyinroq o'rganib olaman, hozir grammatikani o'rganib olay desangiz, bu xato bo'ladi azizlar. Umuman olganda, til o'rganayotganda biz mana shu 4 ta skills, ya'ni qobiliyat ya'ni o'qish, eshitish, gaplashish, yozishni birgalikda olib borishimiz shart azizlar. Ya'ni grammatikani o'rgandingizmi, darhol gaplar tuzishga harakat qilishingiz kerak. Tekstlarni o'qishga harakat qilishingiz kerak. O'sha yozgan gaplaringizni o'zingiz talaffuz qilib, chiroyli qilib gapirib berishga ham harakat qilib, boshqalar tomonidan gapirilayotgan har xil audio materiallarni, videolarni tomosha qilib, quloqingizni ham bunga o'rgatib borishingiz shart. Ingliz tilida to'g'ri talaffuzga erishish uchun avvalambor biz tovushlarni o'rganib olishimiz shart. Ko'pchilik lug'atni ko'rgan, to'g'rimi? Lug'atda so'zlarni qanday talaffuz qilish kerakligi yozilgan boshqacha bir harflar bor. Ya'ni alifbo bu boshqa, ya'ni bular harflar. Va lug'atda qaraydigan bo'lsak, so'zni yonida qishiq, mana bunday ko'rinishdagi qovusda alohida o'sha so'zni talaffuzi yozilgan bo'ladi. Uni biz agar o'qiy olsak, biz to'g'ri talaffuz qila olamiz azizlar. Mana shularni biz siz bilan hozir ko'rib chiqamiz. Demak, men talaffuz qilar ekanman, siz ham har bir tovushni va so'zni orqamdan qaytaring. Agar kerak bo'lsa, videoni pauzaga qo'yib, qaytarib 10 marta kerak bo'lsa, 100 marta qaytarib, keyin videoni davom eting. Xo'pmi? Va eng muhimi, agar esimdan chiqib qoladi ertaga deb o'ylasangiz, albatta kerakli joylarni yozib boring. Bu juda ham muhim. Okay? Good. To'g'ri talaffuzni o'rganayotganimizda va uni mashq qilayotganimizda azizlar, albatta undosh tovushlardan boshlash juda ham muhim va undosh tovushlarimiz ikkiga ajraladi. Ya'ni unli, ya'ni jarangdor va unsiz, jarangsiz tovushlar. Bulardan eng birinchisi bu p. P harfini p p talaffuz qilinishi. Ya'ni u alifboda p nomiga ega, lekin so'zlarda biz talaffuz qilayotganimizda u p. P. G. Mana bu so'zlarga e'tibor qiling. Pack, u ya'ni so'z boshida kelyapti. Pack. Copy, so'z o'rtasida. Copy, so'z o'rtasida yana happen. Happen. Va so'z oxirida hop. Hop. So'z oxirida. Mana shu jarangsiz undosh tovushimizga tovushimiz bilan ko'pincha adashtiradigan tovushimiz bu b. B jarangdor tovush. Ingliz tilida jarangli bu voiced, voiced va jarangsiz voiceless, voiceless deb ataladi. B b tovushiga back, back, hobby, hobby, job, bob so'zlarini misol qilishimiz mumkin va ko'pincha adashtirishimiz mumkin bo'lgan o'xshab bir-biriga o'xshab ketadigan so'zlarga e'tibor qiling. Punch, punch, p, punch, bunch, bunch, b, b, bunch, pull, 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 p, bull, bull, b, bull. Good job. Okay. Va keyingi ikkitalik, ya'ni biri jarangsiz, voiceless, ikkinchisi jarangdor, ya'ni voiced. T va d. T, t, mana t bu jarangsiz. Misol uchun tin, tin, button, button, get, get, tight, tight. Va D-ga e'tibor bering. Dame, dame, ladder, ladder, odd, odd, did, did.
Ana endi biz adashtiradigan so'zlarga e'tibor qiling. To do. To do. Town. Town. Down. Down. Eight. Eight. Aid. Aid. Bat. Bad. Bat. Bad. Metal. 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 E'tibor qildingizmi? Ana endi esa keyingi ikkitalik. S va z. S z. G. Birinchi s'dan boshlaymiz. Soon. Soon. Mister. Mister. Cease. Cease. Ikkalasi ham s. Birinchisi s bo'lishiga qaramasdan, bu ham s va ikkinchisi ham s. Cease. Z. Z. Zero. Zero. Music. Music. Roses. Roses. His. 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 Place. Place. Plays. Plays. Mana bu tovush esa alifboda yo'q. T va sh. Bu esa birgalikda ch. Ch ni beradi bizga. So'zlarga e'tibor qiling. Choke. Choke. Teacher. Teacher. Match. Match. Church. Church. Va biz uni ko'pincha mana bu j j bilan adashtiramiz. Mana so'zlarga e'tibor qilsak, farq darhol seziladi. Joke. Joke. Lodge. Lodge. Bridge. Bridge. Judge. Judge. Mana bu so'zlarga e'tibor qiling. Chunk. Junk. Chunk. Junk. Rich. Rich. Ridge. Ridge. Keyingi undosh jarangsiz tovushimiz bu k. K. Came. Lucky. Sick. Clock. Came. Lucky. Sick. Clock. Keyingisi esa f. Fat. Coffee. Rough. Fluff. Takrorlab boryapsiz a? Fat. Coffee. Rough. Fluff. Va ko'pincha biz mana shu f ni v bilan adashtiramiz. V. E'tibor qiling. Very. Heavy. Move. Va mana bu bir-biriga o'xshab ketadigan, balki talaffuzi har xil bo'lgan so'zlarga e'tibor qiling. Fan. Then. Leaf. Leave. Live. Life. Va ko'pincha nafaqat f va v harflarini adashtiramiz, balki v bilan b ni ham adashtirib turamiz. Mana bu so'zlarga e'tibor qiling. Very. Berry. That. Bat. Boat. Boat. Vowel. Bowel. Keyingi tovushimiz esa n. N. So'zlarga e'tibor qiling. Nice. Funny. Sun. Nun. Va ko'pincha biz uni mana bu tovush bilan adashtiramiz. O'zbek alifbosida ham bu bor, ya'ni ng. Manimcha ng, da? Ng deb aytiladi va uni talaffuzi ng. To'g'rimi? O'zbek tilida. Ya'ni bu burun bilan ko'proq keladi. Burunda talaffuz bo'ladi. N. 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 Okay. So'zlarga e'tibor qiling. Sang. Eng. Thanks. Ya'ni n deganimizda u ham burundan, lekin ol tarafdan keladi. N. N. Lekin n. N deganimizda u orqadan, ya'ni orqa bo'shliqdan havo o'sha keladi, talaffuzi qilinadi. N.
Nice. Sang. Farq bor-a? Mana bu so'zlarga e'tibor qiling. Pin, ping. Ren, ring. Thin, thing. Tushunarli bo'lyapti? Takrorlab borish esdan chiqmasin azizlar. Demak, davom etamiz. Keyingi tovushimiz bu. Misol so'zlarimizga e'tibor qiling. Thin, thin. Throw, author, birth. Va keyingi harfimiz m. Mo, hamma, some, mime. Va biz mana shu m, n, ng tovushlarini doim bir-biri bilan adashtirib qo'yamiz. Va e'tibor qilsangiz, mana bu so'zlarda aniq talaffuz va farqini ko'rishingiz mumkin. Some, san, sang. Juda ham tushunarli bo'ldi, to'g'rimi? Keyingi tovushimiz esa G harfi va u G. G deb talaffuz qilinadi. Glue, struggle, bag, gig. Va uni biz ko'pincha k, k bilan adashtiramiz talaffuzda. Mana bu so'zga diqqatingizni qarating. Glue, clue. Gust, cost. Lock, lock. Mana bu tovushni esa esla olasizmi? Ha, bu z. Zen, aza, smooth. Keyingi tovushimiz esa j, j. Leisure, pleasure, vision. Keyingi harfimiz esa ko'pincha talaffuz qilinmaydigan tovushlarga kiradi va lekin talaffuz qilinganida u o'zimizni o'sha ga o'xshaydi. Ya'ni here, hot, hello, a hat, height, how. Va keyingi ikkita harfimiz ham ko'pincha bir-biri bilan talaffuzda aralashib ketadi va bu nafaqat tilida defekti borlar uchun biroz qiyin, balki oddiy insonlar uchun ham biroz qiyinroq harflardan hisoblanadi, ya'ni l va r. Mana shu a, r, r harfi tovushi ingliz tilida ya'ni aksentlarga qarab har xil talaffuz qilinadi. Misol uchun mana bu so'zga e'tibor qiling. Su. Ha, su. American Englishda, ya'ni Amerikadagi AQShdagi talaffuzda, AQSh ingliz tili talaffuzida bu water. Water. Lekin Angliyada, ya'ni British Englishda bu water. Water. Va yana bir narsa azizlar, men sizlarga, ya'ni meni videolarim orqali siz British Englishni o'rganib boryapsiz. Ya'ni ingliz tili talaffuzlarga qarab ham bir-biridan juda katta farq qiladi va ko'pincha mana shu British and American English qilib ajratishadi. Lekin endi ingliz tilini o'rganayotganimizda biz albatta British Englishdan boshlashimiz shart. Men albatta o'sha tushunib bo'lmaydigan British English haqida gapirmayapman. Ya'ni bilamiz, American English va British English bir-biridan nimasi bilan farq qiladi. American English bu juda ham bir active, aktiv til. Ya'ni unda biz talaffuz qilayotganimizda bizni jag'imiz harakatda bo'ladi. Ya'ni hamma tovushlar, barcha tovushlar talaffuz qilinadi. Lekin British English bu lazy English hisoblanadi. Ya'ni unda bizni jag'imiz unchalik qimillamaydi. Misol uchun mana shu so'zda ham biz buni ko'rdik. Ya'ni water, water. Ko'ryapsizmi? Til ham jag' ham qimillayapti. Lekin water, water deganimizda British Englishda jag'imiz pastda turibdi. Ya'ni doim British Englishda ko'pincha talaffuzimizda ingliz tilini o'sha oxirgi so'zni oxirgi qismlari yutvoriladi va uncha yaxshi eshitilmaydi va masalan r da ham juda katta tafovut bor. Ya'ni American English bu r,
British English bu A. A. Mana shunda farq katta. Va biz ingliz tilini o'rganayotganimizda albatta British Englishdan boshlashimiz kerak. Va men sizga o'rgatayotgan ingliz tili, ya'ni British English bu Southern British English, ya'ni o'sha south tomonlardagi talaffuz, qaysiki bu o'rtacha. Ya'ni real British emas, ya'ni biz o'sha tushunib bo'lmaydigan British emas, ko'pchilik o'sha tushunishga qiynaladigan British English emas, hattoki American ham emas, shuni o'rtasi. Va bu barcha aksentlarni tushunishda sizga qulay bo'ladi deb ham o'ylayman. Lekin aslida meni aksentim bu American English, ya'ni ko'proq shu amerikaliklar bilan muloqotda bo'lganim uchun va Britaniyani uncha yoqtirmaganligim uchun ham ko'proq shu American Englishni o'rganganman va yashab kelganim hisobiga ko'proq do'stlarim barchasi deyarli barchasi AQShda, AQShdan bo'lganligi uchun ham va mana shu filmlar ham ko'radigan videolarim barchasi ham American Englishda bo'lganligi sababli ham men ko'proq mana shu American English aksentida gaplashaman. Va biz davom etamiz. Demak, bizda L va R harflari, tovushlari. L, ya'ni l, l, l. So'zlarga e'tibor qiling. Light, volley, bell, level, ah, ah, right, wrong, sorry, arrange. Ani endi esa biz adashtiradigan so'zlarga e'tibor qiling. Light, right, lead, red, clash, crash, climb, crime, lice, rice, lock, rock. Va mana bu qiziqarli ma'lumotga ham diqqatingizni qaratishingizni xohlardim. L, l, l. Tovushi so'z boshida va oxirida kelganida talaffuzi biroz o'zgaradi. Ya'ni misol uchun leaf, leaf, l, l bo'lyapti, to'g'rimi? Lekin fill, fill deganimizda talaffuz bu yerda o'zgaryapti. Ya'ni biroz u unsizroq, ya'ni jarangsizroq holatga o'tyapti. Ya'ni yo'q bo'lib ketyapti desak ham bo'ladi. Uncha yaxshi eshitilmayapti, ya'ni leaf, fill, let, tell, laugh, fall. Hatto mana shu ikkita so'zda e'tibor qilsangiz, unlilarning talaffuzini ham o'zgartirib yuboryapti. Love, foe. Juda ham qiziqarli, to'g'rimi? Va keyingi undosh harfimiz bu W harfi va u talaffuzda w, w ko'rinishida talaffuz qilinadi. So'zlarga e'tibor qilamiz. Wet, one, when, beware. Quick, queen. Va biz ko'pincha mana shu W-ni V bilan adashtiramiz. Ya'ni deyarli ikkalasi bir xil talaffuz qilinadi. Lekin talaffuzga e'tibor qilsangiz, W bizda W, W, W. Lekin V bu V, V ko'rinishida talaffuz qilinadi. Va e'tibor qiling so'zlarga. Wet, wet. Worse, worse. While, while. West, vest. Very, very. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingisi esa bizda why, why harfidagi tovushimiz, ya'ni y, y. O'zimizni y. Mana bu so'zlarda ko'rishingiz mumkin. Yet, yellow, use, useful, beauty, few, cute, accuse. Va mana bu tovush bizda eng oxirgi undosh tovushlarga tegishli bo'lgan tovush. U ingliz tilida sh.
O'zimizni lotin tilidagi sh bor-ku, sh. Mana shu bilan bir xil talaffuz qilinadi. Sh. Ship, shop, shat. Lekin biz uni ko'pincha s bilan adashtiramiz. Mana bu so'zlarga diqqat qiling. Ship, sho, nation, fish. Ship, sip, show, sow. Shy, sigh, chauffeur, sofa. Ana endi esa darsimizning eng qiziqarli qismiga keldik, ya'ni unli tovushlarni ko'rib chiqamiz. Unli tovushlarimiz esa ikkiga ajraladi. Short, qisqa va long, uzun. Long. Demak, birinchisi bizda bu i. I. Misol uchun kit, minute, hit. Xuddi mana shu tovushimizni esa uzunroq ko'rinishi bor bu i. E'tibor bersangiz, uni ikkita nuqtasi bor yonida. Ya'ni mana shu ikkita nuqta bizga buni cho'zib talaffuz qilish kerakligini bildiradi. So'zlarga e'tibor qiling. See, machine, hit. Va ko'pincha biz mana bu so'zlarni talaffuzda biroz adashtirib yuboramiz. Qisqa, short e. Lip, uzuni, leap, lip, leap. Sick, seek, will, wheel. Juda ham tushunarli menimcha. Va keyingi unli tovushimiz bizda ö. Ö. Foot, put, good. Keyingisi esa a. A. Mud, love, blood. Keyingisi esa e. Ankle, swim, trap, back. Keyingisi esa bizda o. Lot, ot, wash. Va keyingisi ham short vowel hisoblanadi, ya'ni qisqa unli hisoblanadi va biz uni tomoqda talaffuz qilamiz. E. E. Misol uchun o'sha bizga mashhur noaniq artikl. E. The, of, that, about, common, standard. Va shunga o'xshab ketadigan, lekin tomoqda talaffuz qilinmaydigani e. E. Dress, hat, bat, many. Va keyingilari bizda barchasi uzun unlilar hisoblanadi va ularga e'tibor qilsangiz, barchasida uzun cho'zish kerakligini bildiradigan ikkita nuqtamiz bor azizlar. Ya'ni birinchisi bu u, goose, to, blue. Keyingisi esa a, start, hard. Keyingisi esa o, thought, law, war. Keyingisi esa ö, nurse, learn, refer. Keyingilari esa bizda diphthongs. Diphthong nima? Diphthong bu ikkita unli tovushdan hosil bo'ladigan tovush. Ya'ni masalan birinchisi iya. Ya'ni so'zga e'tibor qiling. Niya. Here. Demak, mana shu ko'rinishdagi tovush iya. Iya deb talaffuz qilinar ekan. Keyingisi esa w. W. Ya'ni to, cure. Keyingisi I, I, price, high, try. Keyingisi esa o, o, boat, show, no, air, air, square, fair, pair, owl, owl, mouth, now. Keyingi diftongimiz a, face, day, break. Va mana shu a diftongini biz ko'pincha i bilan adashtiramiz. Quyidagi so'zlarga e'tibor qilsangiz, aynan qaysilarda xatolar qilishimizni talaffuzda ko'rib olasiz. Ate, eat, faced, feast, great, greet.
Mana shunaqa gaplar azizlar, unchalik qiyin bo'lmadi deb o'ylayman. Ya'ni agar men bilan birgalikda barchasini talaffuz qilgan bo'lsangiz, demak siz 50% bugungi darsimizni o'zlashtirib olibsiz degani. Ana endi esa darsimizdan so'ng o'zingiz o'tirib, mana shu qaydlaringizga qarab, ko'proq talaffuz qilsangiz, ko'proq practice qilsangiz, yaqin orada yaxshilab o'zlashtirib olasiz azizlar. Va yana bir narsa, so'z boyligingizni oshirish uchun bugun mana shu misollarda ko'rib chiqqan so'zlarimizni tarjima qilib, yodlab olib, gaplar tussangiz, yana ham ko'proq natijalarga erishasiz azizlar. Chunki mana biz grammatikani o'rganishni boshladik va davomida mana shu jarayon davomida siz ko'proq so'zlar yodlasangiz, grammatika qoidalarimiz tugashiga siz juda ham ko'p so'zlarni bilasiz va ularni birgalikda ishlatib, bemalol gaplasha oladigan holatga kelasiz inshaalloh. Agar darsimiz tushunarli bo'lsa, keyingi darsimizni ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Hali ham subscribe tugmasini bosmagan bo'lsangiz, albatta hoziroq subscribe tugmasini bosing. Haytgancha, Telegramga yuklaydigan vazifalarni bajarish esdan chiqmasin. Har qanday savol va takliflaringizni esa izohlarda kutib qolaman azizlar. Ko'rishguncha omon bo'ling.